Hurmatli azizler, biz İpakçı mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Xurshida opamni 62 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Xo'ja makam nomlaridan, qolaversa qizlari Umida opam, yana bir qizlari Amerikada Farzona opamlar, o'g'illari Xushnud akam nomlaridan. Kiramiz, birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadrbalar, qadrdonlar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz, albatta, va hurmat va ehtirom bilan. Bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan mehribon ona, ajoyib turmush o'rtoq Xurshida xolamni davriga taklif qiladim. Shu yerda bo'lsalar, bitta gulduros qarsaklar bilan birgalikda albatta. Assalomu alaykum, xushlab tavallud ayyomlar bor bo'lsa, tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklar bor bo'lsa, bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz bir-biridan ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'yilgan. Birinchi galda aytmoqchi edimki, turmush o'rtog'ingiz Xo'ja makam nomlaridan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Qolaversa, mehribon qizingiz Umida opamlar Amerika diyorlardan, Farzona opamlar nomlaridan, qolaversa o'g'lingiz Xushnud akam nomlaridan bir-biridan ajoyib sovg'alar bor. Birinchi galda albatta chiroyli ayolga chiroyli guldastalar yarashadi. Bitta gulduros qarsaklar bilan birgalikda. Xo'jalar 62 yoshda sizga bo'lay bo'lsa, har doim mana shu farzandlar ardog'ida bo'lib yuring. Ko'pdan-ko'p nabiralarni huzur halovatini ko'rib yuring. Albatta, har bir hammasi emas, siz uchun bir-biridan mehribon farzandlaringiz shunday ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, nimaga kecha Umida opa bilan gaplashsa, opama ertaga qanaqa sovg'alar olib boray desam, aytdilarki, onamiz biz uchun juda aziz inson, juda tabarruk inson. Biz uchun eng yoshli navqiron umrlarni baxshida etdilar. Biz uchun tunlarni bedor o'tkizdilar. Biz uchun yelib yugurdilar. Biz uchun juda tabarruk inson, juda aziz inson. Onamizga sovg'a salomlar olib kelsangiz, topa olsangiz dunyodagi eng aziz sovg'ani olib keling degan. Biz siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'ani olib keldik desek bo'ladi. Sababiki buyuk Alloh taolaning kalomlari tushirilgan, insonni iymonni yanada mustahkam qiladigan, xonadonlarga fayzu barokat kiritadigan, qolaversa yomonlikdan qaytarib yaxshiga yo'llaydigan albatta eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim aynan siz uchun albatta gulduros Sizlar bilan birgalikda. Albatta, Xurshida xola hammasi emas. Qolaversa, mehribon o'g'lingiz, ishongan tog'ingiz, qanotingiz Xushnud aka nomlaridan sizni tabriklayman. O'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan Farzona opamlar onajonimizni xursand qilib qo'ying. O'zimiz olislarda juda-juda xohlardikki, onajonimizni quchoqlab, bag'rimizga bosib, yuzlarda o'pib tabriklashni juda xohlardik. Lekin o'rtamizda katta-katta yo'llar bor, masofalar bor. Birinchi galda dedilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizlarni mehribonimiz, jannat makonimiz, onajonimizni ko'radigan bo'lsangiz, birinchi galda alangalik salomlarimizni ayting. Juda-juda yaxshi ko'rishimizni ayting. Juda qattiq sog'inganimizni ayting. O'zimiz olislarda bo'lsak-da, qalban, yurakdan yaqin ekanimiz albatta yetkazib qo'ysangiz, onajonimiz, mehribonimizga qalbimizda, yuragimizda dil izhorlarimiz bor deganlarigacha Umida opam aytdilarki, men qog'ozga yozib qo'yganman. Onajonimga hech aytmagan gaplarimni qog'ozga yozib qo'yganman.
Albatta shuni kelsangiz, onajoniga o'qib berasiz deb iltimos qilganlar. Xurshida xola, mayli shuni o'qib bersam, albatta bir-biridan mehribon farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Duo bilan tashlansa ko'p qadamlar. Duo bilan boshlansa ko'p qadamlar. Ular borki. Bordir bugun odamlar. Sog' bo'lishsa baxtimizga onamlar. Murodimiz ko'zlaguvchi mehribon. To'g'rilikka bo'zlaguvchi mehribon. Kerak bo'lsa faqat ular berar jon. Sog' bo'lsa bas baxtimizga onamlar. Go'zallardan go'zalrog'i farishtasi bog'lagan u dilimizning jon rishtasi sog' bo'lsa bas baxtimizga onamlar qayg'urguvchi xoling nima bo'lam deb yo'l qarovchi joning sog'mi bo'lam deb yashaymizmi g'animatim onam deb sog' bo'lsa bas baxtimizga onamlar deb mana shunday javob bo'lgan satrlarni barcha farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa guldurasiz qatsanglar bilan birgalikda. Yana bir bor xursand bo'l, yana bir bor tavallud tayyorlar. Tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklar bor bo'lsa, albatta tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustidagi shamlar o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak, nimada kamlik bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz ham bor. Albatta mavsumda turgan shamlarni yoqib beraman. Sizda yomon tilagingizni yo'q, shunday bo'lsa-da yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilib o'chirib berasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib bilasiz deb umid etaman. Rahmat qilgan mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz bu yerda. Rahmat yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar, quvonchli damlar, unutilmas lahzalar bor bo'lsa, albatta xurshida xon, kichik va hurmat va ehtiromli mikrofonni sizga beraman. Onajonimizni xursand qilaylik. Onajonimizning kayfiyatlarini ko'taraylik deb o'rgangan bir-biridan mehribon o'g'il qizlaringizga ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonda sizdan eshitamiz. Marhamat. Hay ballarim o'shunga sog' bo'lsin. Bular bor bizatirik. Farzonimiz Qo'shqalidan qo'sha qarisin. Nima deyman, apa-apam, kiyallarim, hammasi qo'shnimizga sog' bo'lsin. Hammasi sizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bunaqalar sizga baxt, nima desam, omad keltirsin sizlarga. Rahmat. Rahmat, yaxshi tilaklaringiz uchun rahmat. Bitta guldurasiz qatsanglar bo'lsa, albatta rahmat. Albatta aynan siz uchun yerdagi iliq fikrlarni, ajoyib tilaklarni umid opamdan eshitsak bo'ladimi? Rahmat. Onajonim, hamisha boshimizga sog'omon bo'ling. Yana shuncha umr ko'ring. Boshimizga hamisha nima deydi? Tog'day bo'lib turgansiz, hamisha o'zingizni tilaklaringiz bilan bizni mana shu kuch-quvvatimiz bilan, sizni duolaringiz bilan biz kuch-quvvatdamiz. Hamisha baxtimizga omon bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat, yaxshiliklaringiz uchun, yaxshiliklaringiz qanday o'zingizga hamroh bo'lib yursin. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarini chiroyli qo'shiq bilan davom ettiraylik. Marhamat, yuragi e'tiborlarni davraga taklif etamiz. Galdagi navbatda chiroyli qo'shiq shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga beramiz. Hammamiz birgalikda marhamat. Let's go.
Rahmat yani bu tarzca program bayramlar, kumaşlı demler, unutulmaz lanselerin borayı bulsa. Batı yedi şuna çiroyli bayram ona demlendi. Çiroyli fanda sesiye bilen devam ettiremez. Ama hamat hamamız yakın oktur bolundu. İstelik için resimler geçiş bolamız. Ham istelik kim koladı? Kolevetsin tarih sarı rahmanı. Muhurla koyamız. Ama hamat geldi gün obat. Fanda sesiye, parçanı fanda sesiye getirip etip olamız. Bir gelikte ama hamat.